Ushbu kichik korxona ochilganiga ko'p vaqt bo'lgani yo'q, ammo o'nlab ishsiz xotin-qiz bu yerda ishlab daromad topishmoqda. Qolin to'qish ko'p zahmat talab qiluvchi kasbdir. Lekin daromadsiz qolgan ayollar buni bir imkoniyat sifatida ko'rishmoqda. Biz uyga o'tirgich edik, xasta edik, nigaron edik. Kim nima bizni uyga ishga qo'ymaydi, qaytamiz deb nima tashvishimiz bor edi. Hozir vaqtiki kelib, kelamiz, qo'lim bo'sh qilamiz. Yaxshidir, sotimiz ter bo'ladi. O'zimiz zehnimiz, fikrimiz sag'ir qiladi, uyga kelamiz. Tag'in yaxshimiz, bir-birimizga hamkormiz. Kun o'tishi bilan markazda ishlayotgan ayollar qobiliyati ortib borayotgani aytilmoqda. Ammo shirkatning imkoniyatlari cheklangan. Meni otim Kimyo Samadi, qozoq taxallisim. O'sha Korboy Qolinbofini ustozi bo'laman va rahbariyatga o'zim mudiriyat qilaman. Men o'sha 40 nafar xotinlar berga ishlaydilar. Mana mushkulotlar ko'p iqtisodiy xonavodaga. O'ta qozam ko'pdir, xotinlar keladi. Qizlar, xotinlar ki biz berga ishlaymiz, bizda ish ko'ngar, ammo biz joyimiz yo'q. Kelib ularni berga korboga joba-joy qilsak-ku, ishlasa berga bir maoshi kam ular nima bo'lsa. Korxonani ijod etgan Homid Qarliq uni kengaytirish rejalari borligini aytadi. Hadafim rushte shu san'ati qolinida va qizlar va ayollariki uyga qolganida bilani ishtustiga olib kelmoq uchun edi va buni g'ishtarish beru uchun va bozoriyobi uchun edi ki bizda farhangimizni inkos beru uchun edi, risht beru uchun inshaalloh koshish qilamizki oyindaga ham buni yaxshi bir shaklga davom etsak, koshish qilamizki boshqa sanoini ham berga ijod qilsak, misli buduzi va sanoi dasti, misli voska duzi, ukolo duzi bu gaplarni bu tarixdan qilolsak, boshqa ayollarni ham berga olib kelsaku ish boshiga qo'ysak. Mutassifonaki bozorlar o'sha oxirga ko'p ziyod zaif bo'lgan, markaz shahri to'lqonga tahorga bozor yo'q. Biz olib boramiz mahsulotlarimizni namoyishgohlarga va markaz shahri Qunduzga o'rga sotuvga qo'yamiz. Ki xostimiz buki oyindaga bir ko'mak dastgiri bo'linsa, biz qilolsak shu farhangu hunarni risht bersak. Afg'oniston qolinlari jahonga mashhur va uni to'qish bilan asosan ayollar shug'ullanib kelishgan.